Hozirda bu kioskamiz test tariqasida Toshkent Shimoliy vokzalida o'rnatilgan. Keyinchalik bu narsa barcha aholi gavjum hududlarda o'rnatilishi rejalashtirilmoqda. Hozirda mana yo'lovchilarimiz kassaga kelgan paytlari kassaga murojaat qilmasdan o'z-o'ziga xizmat ko'rsatgan holda o'zlari chipta sotib olishlari mumkin. Yo'lovchimiz keladi, deylik, Samarqanddan Buxoroga tanlaymiz va sana barcha mavjud bo'lgan joylarni ko'rsatadi. Mana xohlagan bitta poyezdlarni tanlashadi, o'zlariga qulay bo'lgan joyni tanlab, davom etishni boshlasa, bu yerda u ma'lumotlarni to'ldirish kerak bo'ladi. Yo'lovchilarimiz agar xohlasa, ma'lumotlarini o'zlari yozib kiritishlari mumkin yoki-da hujjatini ID karta, pasport skaner qilgan holda o'z ma'lumotlarini kiritishlari mumkin. Va keyin ma'lumotlarni bitta tekshirib qo'yib, davom etishni bosamiz. Keyin mana ammoviy ofertaga roziman deb bosamizda, davom etish. Shu to'lov payti bizda shu karta orqali, mansionlarimiz orqali to'lov qilishlari mumkin. Yo'lovchilarimiz to'lash tugmasini bosilgach, yo'lovchilarimizga mana chipta chiqarib beriladi va chop etishni bosamizda. Bu yerdan bizga chiptani o'zi chiqib keladi. Temiryo'l xizmatlaridan foydalaning, manzilingizga xavfsiz yetib oling va safaringiz bexatar bo'lsin deb tilab qolamiz.